Assalomu alaykum, qadrli aziz suhbatdoshim. Zebunisa Ahmedovaman, psixolog, psixoterapevtman. Qanoat kunlarida, karantin paytida oilani jamuljam bo'lgan kuni, ota-onalar bilan farzandlar, bobolar bilan nevaralar bir uyda, bir dasturxonda bir-birini juda ham mehr bilan tarbiyalayotgan paytda desek bo'ladi. Mana shu paytda ba'zi bir psixoterapevtik yondashuv kerak bo'lgan holatlardan biri bolalar nevrozi, bolalar tushkunligi va bolalar depressiyasi deb ataladi. Bu nima degani? Bolada ham depressiya, bolada ham tushkunlik, bolada ham o'sha zarbali sinovlar bo'ladimi degan savolga javob beramiz. Albatta, bolalar depressiyasi bor narsa. Bolalar ham tushkunlikka tushadi. Bolalarning ichki dunyosida ham krizislar bo'lib o'tadi. Nima holatlar ta'sir etadi? Birinchi, hayotini keskin o'zgarishi. Mana hozir hayotimiz keskin o'zgardi. Avvallari o'ynalardi, bolalar bilan birga bo'lardi, bir joylarga bemalol borardi. Hozir keskin tubdan o'zgarish bor. Farzanddan kattaroq talab oldiga qo'yish. Farzandni yoshiga xos bo'lmagan yuklamalarni berish. Farzandga juda ko'p haddan ortiq tanqid qilish. Xo'rlash, zo'ravonlik ko'rsatish, ustidan kulish, laqab qo'yish, uyaltirish, boshqalarga solishtirish hamda kaltaklash, urish bola uchun ham tan jarohati, ham psixologik jarohat olib keladi. Bola o'z miyasi bilan, o'z ichki dunyosi bilan tashqi dunyodan kelayotgan bunday zarbalarni tushunishga qiynaladi. Faqatgina bitta yo'li bo'ysunish bo'ladi. Mana shu joyda bola bo'ysuna olmaganida, unda ichki tortishuv, ichki konflikt, yomon ko'rish, nafrat o'z aytganini, o'zi istaganini ichidan chiqarib bera olmaslik, o'zining istaklari to'g'ri yoki noto'g'riligini so'rab ola olmaslik holatlari ham bo'lib o'tadi. Bolalar depressiyasida birinchi belgilar bola birdaniga o'zgarib qoladi. Ya'ni jim, vazmi yuradigan bola birdaniga ko'p kuladigan, ko'p o'ynaydigan bo'lib qoladi. Yoki juda ham ko'p harakatchan bola birdaniga odamovi bo'lib qoladi. Bolalardagi tana va harakatlar o'zgaradi. Ya'ni uni qattiqomati o'zgaradi. Ko'p yotoqchiligidan bo'lib qoladi. Ko'p uxlaydigan bo'lib qoladi. Bir narsa so'raganda, gapirganda yuzingizga tikilib boqadi-yu, go'yoki tushunmaganini sezib qolasiz. Ayniqsa sizga qarshi harakat qilayotganga o'xshaydi. Ya'ni siz aytganlarni, siz so'rganlarni go'yoki teskarisin qilayotgandek sezib qolasiz. Undan tashqari, bolalar depressiyasida qo'rquv va fobiyalar ham bo'lishi mumkin. Qo'rquv va fobiyalar bir-biridan farqli. Qo'rquv bu o'tib ketishi mumkin bo'lgan insonga xos bo'lgan holat. Fobiya esa o'z-o'zidan o'tib ketmaydi. O'zini xatti-harakati bilan, o'zini ichki dunyosining kurash bilan o'tkazib bora olmaydi. Qo'lini tishlaydi, tiklar paydo bo'ladi. Tiklar degani ko'zini uchiradi, qoshini uchiradi, biron narsani olib og'zini artaveradi, sochini to'g'rilaveradi, dastro'molcha olib yuradigan bo'lib, birdaniga og'zini bir joydan artaveradi, o'tirib olib oyog'ini yara bo'ladigan darajada qashlashi mumkin. Tirnog'ini tishlashi mumkin. Katta va kichkina tiklar paydo bo'ladi. Tiklar bu bolani ichki dunyosida bo'layotgan psixologik konfliktdan, tushkunlikdan, depressiyadan dalolat beradi. Birdaniga boshqacha nafas olishi mumkin. Hiqichoq ko'p tushishi mumkin. Juda ko'p g'alati esnayotganligini ko'rib qolishingiz mumkin. O'rtoqlari bilan haddan ziyod o'ziga jazo
langunicha uşup qolishlar bo'lishi mumkin. Bolalarda sip qo'yish alomatlari, birdaniga ko'p kasal bo'lish alomatlari, xumrayib yurish, xafa bo'lib o'zi bilan o'zi bo'lib qolish ham mumkin. Agar sizning oilangizda farzandda shunaqa holatlar ro'y bersa nima qilish kerak? Birinchi o'rinda bolalar nevrologiga yoki neuropatologiga uchrashish lozim. Agar bolalar neuropatologi yoki psixonevrologi bo'lmagan holatlarda bolalar pediatrga uchrashishi mumkin. Undan keyingi uchrashish manzili bu psixoterapevt yoki psixolog bo'ladi. Bolaga asosiy kuch, tarbiya, sog'lomlik, ruhiy sog'lomlik beradigan asosiy kuch bu ota-onadir. Ota-ona o'z bolasini tushkunlikka tushmasligiga yoki bu holatga tushib qolgan bo'lsa, uni chiqarib olishiga yordam berish kerak. Qanaqa qilib? Birinchi o'rinda suhbatlar davomida farzandingizga o'zingizning hayotingizda bo'lib o'tgan har xil voqealarni aytib berishdan boshlang. Bola sizni ichki dunyoyingizga do'st bo'ladi, qalbingizga do'stlashadi, xotiralaringizga do'stlashadi. Oyjon, sizdami? Sizni ham xafa qilgan o'rtog'ingiz haqida gapirib beruvdingiz deydi. Yoki sizdami? Sizni maziz bo'lmay qolganda nimalar boshingizdan o'tganini aytib beruvdingiz deydi. Yoki otasiga qarab, sizdami? Sizning ham o'rtog'ingiz bo'lganda u bilan tushunmagarchilik bo'lganda nima qilganingizni aytib beruvdingiz deb ota va ona bir-biriga kontaktga kirishni boshlaydi. Farzandga qarab nimani xohlaysan o'zi? Nimaga qo'llab-quvvatlay? Nimaga ko'p gapirasan? Nimaga kam gapirasan? Nimaga men aytgandek bo'lamasan? Nimaga quloqingga olmaysan deyish bolani depressiyaga kirgizishni birinchi yo'lidir. Kaltaklash bolani depressiyaga kirishni yana bitta yo'lidir. Bu oqibatda nimalar ro'y beradi? Ikkita katta zarba bo'ladi bolaga. Ruhiy zarba orqali aqliy rivojlanishi, fikrlash rivojlanishi orqada qoladi, qaror chiqarishi, mustaqil bo'lib, mustaqilligini, mustaqil fikrlarni ayta olishi zarbalanadi va sinadi. Ikkinchi yo'li tana sinishi, ya'ni tanadagi o'zgarishlar, modda almashinuvlar o'zgarishi natijasida o'sha nerv o'zgarishlari, tiklar va boshqa kasalliklar, shamollash kasalligi, qichima, teri kasalliklari, ko'z og'rishlari, bosh og'rishlari, kam qonlik, ovqat yemay qo'yish, ishtahani pastligi kabi holatlar paydo bo'ladi. Hurmatli ota-onalar, farzandingizni siz uchun, jamiyat uchun juda ham bir buyuk inson bo'lishini xohlaysizmi? Birinchi yordamni qiling. Farzandingizni qalbingizga tashrif buyurishiga ruxsat bering. Uning uchun o'zingiz haqingizda, hayotingiz haqida, hozirgi qiyinchiliklaringiz haqida ham aytib berishdan qo'rqmang va farzandingizni ham ichki dunyosini sizga aytib berishiga ruxsat bering. Agar kichkina bolangiz bo'lsa, ertaklar aytib berishingiz mumkin. Va siz uchun ota-onalarga mana bolaga qanday maqsadlar qo'yishni, o'zingizga qanday maqsadlar qo'yish kerakligini tushuntirib beradigan kitoblardan o'rganing. Ilm bu ziyo farzandingizni ilmli bo'lishi uchun uni hurmat qilib tarbiyalang. Albatta hammasi, ayniqsa oilangizni farovonligi juda ham barakatli bo'ladi.